Jiyan, o'g'lim bilan urushasanmi? Ya, urushmayman. Gup beraman. Ushaman. Qani, kim? Tura qol, urush. Dada, meni грыжа m bor. Bora qol, urush sening pataringni. Ey, nechinchi sinfsan o'zi sen? Uchinchi sinfman. Uchinchi sinf? Men to'qqizinchi sinfman, yo'raman. Nima deding? Iya, tushunmas ekan. Bobomga aytaman, ishkal bo'ladi, qarab turing urushtirganingiz uchun. Bobo, ishkal. So'ktib kolomda. Yana nima ishkal bo'lyapti? Bobo, dadamni qarang, katta odam bilan urushtiryapti meni. E, padaringlar, shoshmay tur. Shht, ey qo'shni, o'g'lim bilan urushasizmi? Ya, uyaltirmang, 85-yil kap-katta odam bo'lsak, xijolat qilmang. Aroqmi? Qani bilan urush kerak. Tura qol, urush. Грыжа m bor, dada. Захват uraman hozir. Ha, xo'p. E, nechinchi yilsan o'zi? 85-yilman. Men 83-yilman. O'ldiraman, tushundingmi? E, nima deding? O'g'lim boya nima qiluvdi? E, tushunmas ekan. Voy, xo'roz.